Muhterem azizler, bu ulemalarımızdan Allah'ım razı olsun. Ular birinciden Allah'ım ularga ilim bergen, ularga insaniyet sezmegen tamamını Allah'ım ularga sezdirgen, kursatgen. Bu bilen mumun Müslümanlı hayatıdaki en zarur, en dalzarp mevzularını bizge yaratıp verediler. Şundağ dalzarp, şundağ mühim mevzulardan bittesi, yol hareketi adablarga raaya yetiş haqida bo'ladi. Endi o zamanlar o'tib ketdi. Eşeğde yürüdügen, atta yürüdügen, tüyede yürüdügen, haçırda yürüdügen zamanlar o'tib ketdi. Endi bu teknolojiya taqaddum deydi, tatavvur deydi. Bu özgarişler endi. Endi maşinler, katta kichik maşinler, endi bir moslamalar, endi birodarlar, bunu bir muayyen adabı vardır. Bunun yan bir muayyen meyyarı vardır. Ana şu hakkıda inşallah sohbet buladı. Allah'ım bundan zarur, bundan dalzar mevzularını yübergen ulemanı dünya ve ahiretini abad et Allah'ım. Muhterem cemaat, dinimiz korsetmeleri insan hayatının hemme cihetini öz içine kamerab oladı. Buna kadar mükemmel din yok. Hemme tamamını düşündür birgen. Bir arada dinli nazardan çetta kop ketgan mavzu yok. Ve onun şahsi, ailevi ve ictimai hayattaki oranını belgilab beradi. İnsan hayatta uçuraşı mümkün bugün hem mecebhesi de din özünü demek adablarını, din özünü korsetmelerini bergan. Hem mecebhesi de. Ertelab turuştan başlanadı. Keç keçeni meklis gerek, kandak kılış gerek, hemmesi çütürledi, hemmesi. Müslüman kişi özgeler bilen muamele kılışta çıraylı, hulklı buluşu, aynı dinimizin talebi. Eğer garda yaşamayız, çolda yaşamayız, insaniyette, cemiyetinin içi de yaşayız. Demek, cemiyetinin içi de yaşarakamız, bulerge münasebet kılışını dinimiz örgütken. Kanaka münasebet kılışını. Zira Allah Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin güzel hulklarını mektep şundak deydi. Eûzu billahi mineşşeytanirracim ve inneke le'alâ hulqin azim. Ey Allah'ın Resulü, siz büyük hulk üzredirsiniz. Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni Allah'ın insaniyetke namuna kıpkoy geldiğine eytedi, ilan kıladı. Kızık, dünyada en köp organilgen, en köp hayatları tatqiqat etilgen zat Peygamberimiz bo'ladilar. Resulullah'dan hem köp organilgen zatının özü yok. Hemme tamamı organilgen Peygamberimizin. Hemme tamamlar. Hazreti Peygamberimiz kanaka uxlaydılar, kanaka türediler, kanaka taharet aladılar, kanaka ötürediler, kanaka istiamal kıladılar, kanaka nut kıladılar, kanaka işlediler, kanaka münasebet kıladılar. Bu bara denemedi geldiler, bu bara denemedi geldiler. Hemmesi organilgen. En kızığı. Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin organiş neticesi de bir erte insan o kişinin adabıdan nüksan tapma geldi. Bir ertesi. Kızık ki bu. Etmeydi mi? En dağa geldiler. Ben de ya ya ya. Ona kadar. Neme uçun? Allah-u Tebarek ve Teala. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. İnneke le'alâ hulqin azim. Siz büyük hulq uzredirsiniz. Allah-u Tebarek ve Teala. Ulu zatını şuna kadar yaratken. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi mübareklerde. İnnemâ bu'istu li'utemmime mekârimel ahlâki. Men yeryüzüge hulk egelerini, adab egelerini cennetke yeteklemek için keldim, yüberildim. Men peygamber bolup insanların içine gelişimin sebebi içizdeki adab ahlını, ahlak ahlını cennetke yeteklegeni keldim dediler. Adabsızlarını yolumasaken bu yol. Adab ahlini yoluyken bu yol. Şuningdek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mu'minlerinin çıralik huklarına adetlenişi,
İslomning shiori ekanini e'lon qilganlar. Islomni asli odob, dinimizni asli odob. Bunga siyosiy xarakter berib bo'lmaydi. Din mandoq, din andoq. Din faqat odob. Faqat odob. Jumladan piyoda va avtomashinalarda yurishning ham o'ziga yarasha qoidalari bor. Iya, tahoratni qoidasi bor, namozni qoidasi bor, yurishni qoidasi yo'qmi? Albatta bor. Bu mavzuning muhimligi shundaki, hozirgi kunimizda transport vositalari sezilarli darajada ko'paydi. Shu bilan birga yo'l transport hodisalari va talofatlar ortmoqda. Bu esa ham haydovchi, ham piyodalarga qo'shimcha mas'uliyatlarni yuklaydi. 30 yil oldin mana betonkadan 10 minutda bitta mashina o'tardi, 5 minutda bitta mashina o'tardi. Hozirgi kunda shu betonkani bir tomonidan ikkinchi tomoniga o'tish muammo. O'ylab ko'ring. Shu 30 yil oldin Nazarbekka taksi to'xtatsangiz bormas edi, uzoq der edi, odam yo'q kelishga der edi. Endi Nazarbekka kirib ko'ring. Ko'payib ketdi-ku. Transport ko'payib ketdi-ku. Mutaxassislarning ma'lumotlariga qaraganda dunyo bo'yicha har kuni 3000 dan ziyod inson yo'l transport hodisasi qurboniga aylanayotgan bo'lsa, 100 mingga yaqin kishi turli darajada tan jarohatlarini olmoqda. BMTni Birlashgan Millatlar Tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, har yili yo'l transport hodisalari dunyoda 1 million 300 ming kishining hayotiga nuqta qo'yadi. Har yili 1 million 300 mingga yaqin odam shu hodisalar sababidan olamdan o'tadi. 1 million 300 ming. 1 million 300 ming degan raqam og'zimizni bir chetidan chiqib ketyapti. Birodarlar, 1 million 300 ming odamning ota-onasi bor. 1 million 300 ming odamning o'g'il-qizi bor. 1 million 300 ming odamning aka-ukasi, opa-singlisi bor, amaki-tog'asi, qavmi qarindoshi bor. Ularning ham dili vayron degani. Ularga ham musibat yetdi degani. Tasavvur qiling. Bir odamning orqasida qancha odam turadi? Bunga yana 20-50 million atrofidagi odam tan jarohati olishi, ba'zilar umrbod nogiron bo'lib qolishini ham qo'shsak, falokat ko'lami yanada kengayadi. 20 million 50 milliongacha odam jarohat olib, mayib majruh bo'lib qolar ekan yo'l transportlaridan. Jabrlanuvchilarning aksariyatini piyodalar, mototsikl va velosiped haydovchilarini tashkil etmoqda. Asosli ma'lumotlarga ko'ra, respublikamiz hududida har yili o'rtacha 9-10 mingta yo'l transport hodisasi yuz beradi. Ulardan 2 mingdan ortig'i odamlar qurbon bo'lishiga olib kelmoqda. 8 ming, 9 ming, 10 mingta yo'l transport vositalarini hodisalari bo'lsa, shundan 2000 tasi o'lim holati bilan tugaydi respublikada. Yurtimizda 2018 yilda yo'l transport hodisalari sababli 2262 kishi vafot etdi. 2262 ta odam olamdan o'tdi 2018 yilni hisobotlarida. Mana shu noxush holatlarni oldini olish maqsadida yo'l harakati qoidalariga rioya qilish mavzusiga tegishli bo'lgan ba'zi fiqhiy ahkomlarni o'rganib chiqsak, foydadan xoli bo'lmaydi. Demak, bunaqa bir muhim, bunaqa bir zarur, bunaqa bir dolzarb mavzu bor ekan, demak, bunga dinda qanaqa? Mana shu mavzu inshaalloh. الله تبارك وتعالى آيات ذا ايتدك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس
inna rabbakum la raufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Shuningdek, ular mazkur hayvonlar sizlar jonlaringizni qiynab yetadigan yurtlarga yuklaringizni ko'tarib boradi. Tuya, hachir, ot, eshaklar haqida gap boradi. Ey insonlar, sizlar o'sha hayvondan yuklaringizni tashish sifatida foydalanasizlar. Mana shu mashinga o'tirganda o'qiladigan duosi bor. A'udhu billahi minash shaytonir. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الله كحمد بوسن بزگه بونو مسخر قلب بيرگن مسخر قلب بيرگن بوين سندرب بيرگن برادرلر افتا اولاو بوسن ياكي حيوانات بوسن اونا اللهم بزگه بوين سندرمسا و بزگه اپمزگه كرميدو. Biz unga yaqin ham kelalmas edik. Bu hayvonotga, jonzotga, bu mashinalarga, bu texnologiyaga bizga bo'ysunmas edi. Biz barchamiz Alloh taboraka va taologa qaytguchimiz. Mana shu duoni o'qib mashinaga, markabga o'tirishlik sunnatdir. Albatta Robbingiz mehribon va rahimlikdir. U yana minishingiz uchun vazinat sifatida otlar, hachirlar va eshaklarni yaratdi. Ana. Minish sifatida, zinat sifatida otlar, hachirlar, eshaklarni yaratdi. Ana shu ot go'shti haqidagi hukmlarda aynan shu oyatni misol keltiradilar. Ot go'shtini yeyish mumkin emas deydi ba'zi ulamo. Nimaga desa, uni yeyish uchun emas, uni zinat uchun degan mana shu hujjatni keltiradilar. Jonivorlarni qarang, odam zotiga bo'ysunishini. 100 kilolab yuk ortasiz, yana ustiga o'zi chiqib oladi, o'sha aytilgan joyga olib borib qo'yadi. Hozirgi kunda endi mashina endi bu. Yana sizlar hali bilmaydigan narsalarni ham yaratur. O'sha davrda 1,5 ming yil oldin Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonaviy saodatlarida hali sizlar bilmaydigan narsani yaratur. Har bir ne'matning shukri uning shariatga muvofiq go'zal holatda ishlatilishidir. Har bir narsani shukri Alloh taboraka va taolo aytganidek, Hazrat Payg'ambarimiz ko'rsatganlaridek ishlatishni otini shukr der ekan. Ya halva, halva degan bilan og'iz chuchiydimi? Shukr, shukr. Birodarlar, Alloh taborak va taolo bir ne'matni bersa, o'zi aytgancha tasarruf qilishni otini shukr der ekan. Shuning uchun inson ulovda yurganida qo'lidan kelganicha o'zi va o'zgalarning xatarini xatarga qo'ymasligi, o'zini va o'zgalarni xatarga qo'ymasligi. Piyodalar, yo'lovchilar va boshqa haydovchilar hayotiga xavf solmasligi kerak. Buning uchun esa yo'l harakati qoidalariga svetofor chiroqlari, ishoralarga rioya qilish lozim bo'ladi. Hozir hukmini aytamiz. Hozir bu yerda lozim bo'ladi, o'tib ketyapti. Hozir ketida aytadi hukmini. Qizil chiroqda o'tish boshqa bir yo'l harakati ishtirokchisi haqqini poymol qilish hisoblanadi. Qizil chiroqda o'tish boshqa bir harakatlanuvchi odamni haqqini yeyish hisoblanadi. Ya? Qizil chiroq o'tib bo'lmas ekan. Mumkin emas ekan. Hozir mana eshitamiz. Mashinaga minishni yaxshi niyat bilan boshlash, buni aytib o'tdik. Yo'l davomida o'zgalar bilan chiroyli muomala qilish yuksak odob namunasidir. Mo'min odam o'tirayotganida biladi nima qilayotganini. Demak, yurayotganda ham shuni his qiladi. Axir mo'minmiz-ku, alhamdulillah birodarlar. Buni haydayotganda ham mo'minlik qilish kerak bo'ladi.
Yo'l harakati qoidalariga amal qilishning shar'iy hukmi. Hukmi qanaqa buni? Yo'l harakati qoidalariga amal qilishning hukmi nima o'zi? Namoz farz, roza farz, zakot farz. Bu yo'l harakati qoidalariga amal qilishchi nima u? Islom fiqhi akademiyasi va Saudiya Arabistoni podshohligining ilmiy bahslar va fatvo berish bo'yicha doimiy qo'mitasi kabi fatvo tashkilotlari va jumhur ulamolar yo'l harakati qoidalariga amal qilish vojib ekanini ta'kidlashadi. Ana. Hamma yo'l harakati uchun mo'jallangan hamma davlatlarning qonuniyati vojib ekan mu'minlarga, musulmonlarga. Vojib ekan. Bu degani amal qilsa, yo'l harakati qoidalariga amal qilsa savob topadi, amal qilmasa gunohkor bo'ladi degani. Masalan, qizil chiroqdan o'tib ketgan odam gunohkor odam hisoblanadi. Endi yomon tomonini eshiting. Qizil chiroqda o'tdi, qoidani buzdi, gunohkor bo'ldi, eng yomon tomon. Ya o'tar qizil chiroqda degan odam tormoz qapda kofir bo'ladi. Ya shuni davlat joylarda o'sha insoniyat shu tartib intizomni o'zini va o'zgalarini hayoti uchun joriy qilgan. Va birodarlar, bu vojib bu. Ular o'z so'zlariga maslahatul mursala ni dalil qiladilar. Maslahatul mursala shariatda ko'zda tutilgan foydalarni foydani jalb etish. Shunaqa bir maslahatul mursala ommani foydasi uchun, ommani xavfsizligi uchun, ommani xotirjamligi uchun bo'ladigan ishlarni otini maslahat deydi. Insoniyatning foydasi, insoniyatning xavfsizligi uchun bo'ladigan ishlarni, fikrlarni otini maslahat deydi. Hamma narsa maslahatga kirmaydi. Chunki yo'l harakati qoidalari shariatimizga zid emas. Boshqalarga itoat qilish chunki yo'l harakati qoidalari shariatimizga zid emas. Unda hamma odamlarni foydasi ko'zlanadi va qoidalarga amal qilish, boshqalarga itoat qilish kabilardan hisoblanadi. Demak, birodarlar, qanaqa bu vojib bo'lib qoldi desa, birinchidan insoniyatni foydasi uchun, ikkinchidan odamlarni amal qilish, boshqalarga itoat etish, boshqalar ham o'sha narsalarga bo'ysunishlari mana shu narsani vojibligiga dalolat qiladi. Demak, yuqoridagi sabablarga ko'ra yo'l qoidalariga amal qilishning lozimligi va uni buzganlarga moliyaviy jazolar qo'llash mumkinligi kelib chiqadi. Domla davlat avtomobil nazorati xizmatchisiga GAIga pul berib chiqib ketsam bo'ladimi deb savol beryapti. Birodarlar, shariatdan tashqari bo'lgan narsaga shariat munosabat bildirmaydi. Shuna qoida bor. O'zi qoidani buzib turgan bo'lsang, yana domlaga savol berasanmi? Tavba qilmaysanmi? Istig'for aytmaysanmi? Uzr so'ramaysanmi? Bu qanaqa bu? Demak, yuqoridagi sabablarga ko'ra yo'l qoidalariga amal qilishning lozimligi va uning buzganlarga moliyaviy jazolar qo'llash mumkinligi kelib chiqadi. Demak, jarimasini to'lash ham vojib bo'lib chiqadi. Qoidani buzdimi? Jarimani to'laydi. Jarimani to'lamayman yoki uni boshqa yo'llarni axtarishni otini harom deydi. U mumkin emas u. Shunisi achinarlikki, ayrim mutaassib johil kimsalar
Patvo beruvchilar yo'l harakati qoidalari Qur'oni Karimda ham, sunnatda ham vorid bo'lmagan. U islom shariatidan tashqaridagi narsa. Demak, unga amal qilmasa ham bo'laveradi degan o'ta ahmoqona patvolarni berishmoqda. Shunaqa odamlar chiqqan patvo berib o'tiradigan. Valohulani ham bilmaydi, hech narsani bilmaydi, hech qayerda o'qimagan ham u. To'rtta soqoli bo'lishi mumkin. Boshqa hech narsasi yo'q. Qur'onda yo'qmish, sunnatda yo'qmish, hayotda bor. Birodarlar, hayotda bor. Sizga bizga zarur. Shu jamiyat, shu zamonda yashayapmiz. Demak, vojib bo'ladi bu. Boshqa narsalar ham xuddi shuni hukmiga o'xshaydi. Hali unga ham kelamiz. Ba'zi musulmonlarni bu kabi nayranglarga uchishi oqibatida bugungi kunda yo'ldagi tartibsizliklar, dilxiraliklar va o'lim holatlari bo'yicha birinchilikni musulmon yurtlari qo'ldan bermay kelmoqdalar. Nuqul shu tartibsizliklarni, qoidasizliklarni kuzatib tursangiz, musulmon davlatlariga to'g'ri kelyapti. Arab ülkesine borsak, maşında ketyapmiz, hamma ketyapti axir. Odamzod bir-biriga ovoz chiqarib, o'zi birovni orqasidan signal berish yaxshi emas. Odamzod kelayotgan bo'lsa, odamzodga signal berish yaxshi emas. U signal degan narsa avariya holatini yaratmaslik uchun beriladigan ogohlik u. Hamma paytda chalinmaydi u. Hammasi bir-biriga signal chaladi. Shaharda tovush juda baland. Avropa mamlakatiga boring, hammasi bir-birini hurmat qiladi. Ey birodarlar, o'zi musulmonlar peshqadam bo'lish kerak-ku bu ishlarda. Aslida esa yo'l madaniyati borasida musulmonlar emas, balki boshqalarning peshqadam bo'lishi biz uchun or hisoblanmog'i darkor. Musulmon bundan uyalish kerak bundan. Uchinchisi, dinimizda yo'ldan foydalanish haqqi va odoblari. Yo'ldan foydalanish odoblari. Ma'lumki, dinimizdagi ko'chadan o'tish yoki unda to'xtab turish haqqi umumiy. Undan piyoda ham, avtomashinada ham foydalanish mumkin. Ana birinchi qoida. Ko'chalar hammasi umumiy. Undan piyoda ham o'tib ketish mumkin, mashinada ham o'tib ketish mumkin, yoki eshakda ham o'tib ketish mumkin. Undan piyoda ham, avtomashinada ham foydalanish mumkin. Bunda salomatlik, ya'ni o'ziga ham, o'zgaga ham zarar bermaslik shart qilinadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam quyidagi so'zlari islomning asosiy qoidalaridan biridir. La darara va la dirara. Bu qoida bu. Zarar ko'rsatish yo'q, zarar ko'rish yo'q. Ko'chada ham xuddi shundoq. Birovga zarar berish yo'q, birovdan zararlanadigan ishlarni qilish yo'q. Yuqoridagi shar'iy qoidaga ko'ra haydovchi o'zgalarning joni, moliga yetkazadigan zarar uchun javobgar bo'ladi. Ko'chani yopibdi. Ko'chani yopibdi. Anetdan aylanib kelyapti mashinalar. Tasavvur qiling. Aylanib kelishi mobaynida aytaylik 1 litr benzin sarf qilyapti o'sha mashin. Ana yopogan ana kishim. O'sha 1 litr benzinini ana yopogan odam to'laydi, dunyoda ham oxiratda ham to'laydi. Shuncha odam ovora bo'ladi, shuncha odamni dili og'riydi. Ya birodarlar, bu narsalar hammasi hisob kitob etiladi. Chunki la darara va la dirara. Birovga zarar ko'rsatish yo'q, birovdan zarar ko'rish yo'q. Haydovchiga bog'liq bo'lmagan uning aybi yo'q holatlar bundan mustasno. Haydovchiga bog'liq bo'lmagan holatlarda bundan mustasno bu qoidalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarni yo'ldagi aziyat yetkazuvchi narsalarni chetga olishga targ'ib qilganlar. Baynama rajulun yamshi bi tariqin wajada ghusna shawkin ala tariqi fa akhkharahu
فَشَكَرَ lehu فَغَفَرَ lehu. Bir kişi yo'lda ketayotib tikanlik butoqni ko'rsa va uni chetga olib tashlasa, Alloh uni bu ishini mukofotlab gunohlarini kechirib qo'yadi dedilar. Shu ko'chada arablarning yurtida hali tikanlar uchib o'ynab yuradi shamolda. Shu ko'chalarda turib qolar ekan. Hazrat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda kelyaptiki, o'sha butani, o'sha tikanni chetga olib tashlagan odam Alloh uchun shu odamlarga azor bermasin. Odamlar shunga bir qoqilmasin, suqulmasin deb chetga olib tashlagan odamni Allohim gunohini kechib qo'yar ekan. Ikkinchi bir hadisda iymon juda bir katta daraxtga o'xshaydi. Uning asosi, eng katta shoxi La ilaha illalloh dedilar. Uning eng kichkinasi, eng kichkina butog'i yo'ldagi aziyatni birovdan yo'ldagi aziyatni birov uchun odamlar shundan aziyatlanmasin deb olib tashlashdir. Ya'ni jamiyatga bo'ladigan ozorni, aziyatni olib tashlash iymonning eng kichkina qismi ekan. Birodarlar, bu hozir jiddiy gap bo'ldi bu yerda. Iymonning eng kichkina qismi odamlarga ozor beradigan, odamlarga xalal beradigan narsani olib tashlash ekan. Teskarisi bo'lyapti-ku. Yopibdi-yu ko'chalarni, shlagbaumlar qo'yib qo'ygan. Barriyerlar yotqizib qo'ygan. Bir qoqilib tushib, ha, onangni palonsa shu yetib boradi. Qanaqa bu? Qanaqa qo'lingni duoga ochasan? Qanaqa soqol qo'yib olgansan? Qanaqa namoz o'qiysan? Mo'min boshqalar undan dili og'riyapti-ku. Qabulmikin shu namozlar? Shu duolar? O'ylab ko'rish kerak buni. Shunaqa patvolar berilganki, qadim Hindiston o'lkasida odamlar jamoatga namozga kelish uchun tuyada keladimi, hashirda keladimi, otda keladimi, eshakda keladimi? Qarangda endi. Shu kelgan odamlar o'zlari minib kelgan ulovni birovning eshigiga boylab qo'yadimi, birovning daraxtiga boylab qo'yadimi? Ha, u ham eshakmisan, otmisan demasdan birovni daraxtini g'ajib qo'yadimi, birovning eshigini tagiga tappilab qo'yadimi? Shu narsalarni insoniyatlar shikoyat qilib ulamoga savol bergan ekan, ulamo javob bergan ekan. Ibodatga kelib masjidni oldida ulovini nojo'ya bog'lagan, nojo'ya qilgan, qo'ygan odamni namozi ijobat etmas, qabulmas degan patvo berib bo'lgan ekan. Ana odamlarni quflab qo'yamiz orqasidan kelib mashinamiz bilan. Bu namozimiz namoz emas ekan. Bo'lmas ekan u namoz. Unaqa namoz yo'q ekan. O'zini gunohkor ham hisoblamayapti. Xijolat ham qilmaydi. Bir kuni bir joyda yarim soat kutdik chiqishini. Uzr ham so'ramadi. Bizdan tashqari bir ikkita qariyalar turibdi. Qanaqa u? Galusi taqibdi tag'in. Lekin har soatda avtomashina oynasidan turli narsalarni hech o'ylamasdan tashlab yuboramiz. Hatto ba'zi vaqtlarda o'zimiz yo'lda o'zgalarga aziyat beruvchi to'siq, tikanlar, butoqlar butoqqa aylanamiz. O'zimiz butoqqa aylanamiz. Odamlarga aziyat beradigan. Yo'lni o'rtasida turib gaplashaveradi ikkinchi og'aynisi bilan. To'xtatibdi. Bir-biridan gaplashib turibdi. Orqasida turgan odamlar bilan ish yo'q, unga tupurgan u, tupurgan. Qanaqa u? Qana shunaqa behurmatsizlik, bunaqa e'tiborsizlik nimaga olib boradi? Jamiyatni o'rtasida ziddiyatga olib keladi-ku, mehrni, oqibatni qochishga olib keladi-ku, o'rtada muvozanat yo'qoladi-ku. Odamlarning o'rtasida bir-biriga iliqliq ko'tarilib ketadi-ku.
Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuyudaki nerselerini yolunu hakkı diye geldiler. Yani, yani bir tek ayda. Gaddul basar ve keffül eza ve raddus selam vel emru bil ma'ruf ve nehil anil münker. Ana koçana. Hakkı. Közünü yummak. Namahremden közünü yummak. Koçana hakkı. Ve biraderler ko'chaga chiqib gaplashib o'tirish makruh, uyat hisoblanadi, odobsizlik hisoblanadi. Har qanday ishing bo'lsa uyga kir. Hech bo'lmasa mashinaning ichiga kirib gaplash, ko'chada o'tirma. O'tirsa-chi, o'tirsa ko'zini yumsin beganadan. Yomasam o'tirmasin edi, mumkin emas. Ikkinchisi aziyatlarni olib tashasin, ko'chada odamlarni azor berayotgan narsalarni olsin. Bu odamlar o'tirgan joydan o'tib bo'lmaydi-ku, tuplab tashlaydi hamma joyiga. Ana chiroqlarda atrofiga in qurgan mushchalarga o'xshaydi ular. Mushchalar o'shanaqa joylarga in qursa hamma yoqda rasvo qiladi. Unaqa odamlar bir joyda o'tirsa hamma yoqqa tuplab tashlaydi. Uchinchisi odamlarni salomiga javob berish. Bizni odam deb salom beryapti, yosh yalang. Qoraka assalomu alaykum, hojiba assalomu alaykum, amaka assalom. Bu kishim gapida davom etaveradi. Va alaykum assalom, barakalla deb qo'y. Yomasam ko'chada turma, o'tirma. To'rtinchisini aytdilar, odamlarga yaxshi gaplarni gapirish, amri ma'ruf qilish. Gapirsang yaxshi gapni gapir. Ming afsus, ko'chada turgan odam hech yaxshi gapni gapira olmaydi. Birovning xotiniga ko'z tushib qoladimi? Falancini xotini mandoq, falancini eri mandoq, falancini bolasi mandoq. Kerakmi shu? Beshinchisini aytyaptilarki, yomonlikdan qaytarish. Bir yomon ishlar bo'lsa, bir munkir ishlar bo'lsa, shundan qaytarish. Beshta haqi bor ekan ko'chani. Shu beshtasini qilmagan odam ko'chada turmasin ekan. Mumkin emas ekan, odobsizlik ekan. Hadisi sharifdagi aziyat ko'p narsalarni ichiga oladi. Eng yomonlardan biri o'zgalarni o'zgalarga til bilan azor yetkazishdir. Aynisa haqorat so'kish musulmonlik odoblariga mutlaqo ziddir. Hadisi sharifda bundoq degan: "Sibabul muslimi fusuqun va qitaluhu kufr." Musulmonni so'kish fosiqlikdir. U bilan urush qilmoqlik kufrdir. Musulmonni so'kmoqlik fosiqlikdir, gunohdir. Unga urush qilish kufrdir. Gohida bo'lar bo'lmas signal chalish. Nomahramlarga nazar solish yoki musiqani baland qo'yish bilan o'zgalarga azor beramiz. Shunaqa baland qo'yadi musiqasini. Ya tuziroq musiqa bo'lsa ham mayli ekan. Tushunsa agar bir gap. Bir narsalar mey, bir narsalar yonidan svetoporda turib o'tirib bo'lmaydi haligini oldidan. Voy bolam, jinni bo'lib qolasan, quloq pulog'ing kantuziya pantuziya bo'lib qoladi, qo'y buni past qil buni. Birodarlar, shu vasvasani qo'zg'aydigan narsa bo'lmagur musiqalar ekan. Odam vasvas bo'lib qolyapti-yu, har xil vasvas. O'sha shunaqalarning natijasi ekan. Kechki paytlarda boshqa haydovchilarning ko'zini qamashtiradigan taqlangan yoritqichlarni yoqib yurishdan zavqlanamiz. Odamlarga azor berib kulyapti. Birovga azor berib kulish iymonsizlikning belgisi hisoblanadi. Bu aniq gap bu. Palonchining boshiga musibat yetib qolgan bo'lsa, bir yomon kun battar bo'ldi degan odam to'rmas qapda dindan chiqadi. Allohim sabr bersin. Allohim oson etsin deb musulmonning fikrini aytib o'tish kerak. Yo'masam indamasdan ketish kerak. Shundan zavqlanyapti odamlarning ko'ziga chiroq tushirib, odamlarni hayratga solib, shundan zavqlanyapti, maza qilyapti. Signallari ham g'alata. Ani buqani bir ovoziga o'xshaydimi? Bir g'alata signallar qilyapti. Bo'lmaydi bu.
To'rtinchisi transport vositalarini boshqarish odoblari va undagi unda mo'tadil bo'lish. Aksariyat yo'l transport hodisalar mast holatda mashinani boshqarish, tezlikni me'yordan oshirish, telefonda gaplashish sababli yuz beradi. Mast holatda boshqaradi, tezlikni oshiradi, telefonda chalg'iydi. Mast qiluvchi ichimliklarni ichish katta gunoh. Mast holda rolga o'tirish bundan da ortiq jinoyat. To'rtta bolasi qoldi. Tunov kuni shunaqa bir ish bo'lgan. 34 yashar bola olamdan o'tdi. To'rtta bolasi qoldi. Ana urib yorgan badbaxt u g'irtmas ekan. Nima bo'ldi? Uni bilgani ham yo'q uni urib yorganini, kayfi bor uni. Hayvonda gap endi u. Telefonda gaplashish esa haydovchini ham piyodani ham diqqatini oladi. İki marta chaqirdimi, uch marta chaqirdimi, qo'yib qo'y uni turibkani. Har kim chaqiraverma, rolda ketyapti axir. Falokat uchun odam bir necha soniya chalg'ishi kifoya qiladi. Dinimiz ko'rsatmalarida inson odatda piyoda yurganda ham, ulovda yurganda ham mo'tadil bir tezlikda yurishga targ'ib qilinadi. Piyoda yurganda haddan tashqari tez yurish mo'minni haybatini ketkazadi. Mo'min sekin bosiqlik bilan yuradi. Mashinada ham xuddi shunday. Ulovda haddan ziyod tez yurish kibr va o'zini boshqalardan ustun qo'yish sabablik bo'ladi. Nega tez yurasan? Birovdan o'tib ketmoqchi u. Ozgina bo'lsa ham o'tib ketaman. Yo'q, shu o'tib ketsin. Birodarlar, bu kibrdan bu. Allah tebarak ve teala kelamı da eytedi. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la temşi fil ardı meraha. İnneke len tehriqal arda ve len tebluğal cibale tuğla. Yeryüzde kibirlenip yürüme insan. Meraha degeni osmonga moyil olup mag'rur yurishni maraha der ekan. Unaqa yurma inson. Yer yuzda kibrlanib yurma inson. Yerni u holatda bosma inson degan mazmunga kelar ekan. Sababini aytadi. Chunki sen ey inson, oyoqlaring bilan zinhor yerni tesha olmaysan va uzun tog'larga bo'ying yetmaydi inson. Manaman deydigan faxrlangan tog'ga bo'yi yetmaydi. Mana men degan faxrlangan oyog'i yerga kirmaydi. Nima uchun faxrlanasan inson? Hazrati Mavlono Shayx Sodiy ne shunaqa bir fikrlari bor. To'qay zorlardan ketayotgan bo'lsang agar bu to'qay zor ekan deb nazaringni past qilmagin. Ichida sher berkinib yotgan bo'lishi mumkin deydilar. To'qay ichida nima bor kim biladi? Sher ham bo'lishi mumkin, ajdaho ham bo'lishi mumkin. Aytmoqchilarki, mindaroq kiyingan insonni ko'rsang, mindaroq mashin mingan insonni ko'rsang, turtib o'tma, o'zib o'tma. Uni ichida xudo yashirinib yotgan bo'lishi mumkin degani u. Yoningda ketayotgan odam bir ulug', bir taqvodor, bir yaxshi odam, otadan, onadan bir duo olgan bir masum odam bo'lishi mumkin. Haligini diliga tegsa, haligini nazardan qolsa qoladi. Birodarlar, ko'chada yurishda farah yarashmas ekan, manmanlik yarashmas ekan, u bo'lmaydigan ishlardan ekan. Allohim barchamizga tavfiq bersin, rusht bersin, hidoyat bersin. Mayli jumolarda, mayli boshqa paytlarda bunga o'xshagan odoblar, qoidalardan, qonuniyatlardan aytib turiladi, e'lon qilib turiladi. Jamiyatni shu unga targ'ib quttiriladi. Alloh taboraka va taolo gunohlarimizni kechirsin. Hazrati payg'ambarimiz marhamat etadilar.
Kullu ibn adam xatto va xayrul xattoina tawwabun. Odam bolasi borki hammasi xatokor. Shu xatokorlarning ichidagi eng yaxshilari, xatolarini tushunganlari, anglaganlari, tavba qilganlari deb marhamat etmişler. Allohim tavba qildik. Gunohlarimizni kechirgin. Hidoyatinga boshlagin. Mu'min bo'lib yashab, mu'min bo'lib o'lmoqni barchamizga nasib aylagin. Inshaalloh bu mavzuga yana qaytajakmiz.